Qizlarjonlar, yana bir bor assalomu alaykum. Karajan xalat набор larimiz kelgan. Rosa ko'pchilik qachon xalat набор lar, sochuvliklar, sochig'i bor xalat набор lardan olib kelasizlar deb so'rayapti. Anchadan beri kuttirib qo'ydik, qizlar. Karajanni o'zidan shtrix kodlari bilan bo'lgan original махровый suv yaxshi shimadigan va bu safar, qizlar, вышивка li variantda, sarpoga вышивка li, gullari bor chiroyli model olib keling deb заказ lar bor edi. Mana qaranglar, chiroyli o'ziga вышивка lar urilgan, махровый suv zo'r shimadigan. Набор ida ikkita банный xalati, ikkita банный sochig'i, ikkita yuz sochig'i bo'ladi. To'liq набор, qizlar. Mana har xil ranglarini tashlab qo'ydim, комбинированный, bir biriga moslab chiroyli qilib ishlangan. Karajan, bilasizlar, чисто турецкий original firma. Shtrix kodlarni bemalol internetga yozsanglar, chiqib keladi. Tozagina набор imizga ulgurib olinglar.